Amega salam, Photoshop derslerine devam ettiremiz. Bugün dersimiz Pen Tool. Hop, yenge oyunu açıştan başlayalımız. Şimdi de Ctrl N, yenge oyunu açış. 1280x1280 F, full ekran gibi yapacağız. Hop. Klavyatür yordamında P'ni basalım ama bana Pen Tool üskünesi gibi yapacağız. Pen Tool üskünesi bana kurdurgan izledik. Her hal çizikler, şekiller, belgeleşler hatıra kılışı için işletilirdi. Pen Tool üskünesinin görünüşü bana bu hal etti. Pen Tool üskünesini tarlaganımızda bana bitti. Üskünler panelindeki bölüm bana bitti uzgaradı. Bu yerde ikide Pen Tool'umuzda ikide imkanatı var. Shape ve Pass deyi imkanatı var. Kirin birinci Shape imkanatını görüp çıkamız. Mana bu yerdagi fill degan joyini bosadigan bo'lsak, bu rangi, ya'ni shape'imiz, ya'ni shaklimizni rangini tanlashimiz mumkin. Mana buni color picker yordamida xohlagan rangingizni tanlashingiz mumkin. Bu esa stroke, ya'ni atrofida qancha chizig'i, bu stroke turi, bu esa qalinligi va eniga hosil qilish. Xo'p, demak shape hosil qilyapman. Bitta butun nuqta qo'ydim. Nuqta qo'yganda mana e'tibor bergan bo'lsangiz, yangi layer bo'limidan shape degan yangi layer hosil bo'ldi va buni davom ettiraman. Mana davom ettiraman. Ko'ryapsiz? Olib keladigan bo'lsa, mana bizda multulni oldim. Mana bu holatdagi vektor fayl hosil. Mana shu ko'rinishda xohlagan turdagi shape'larimizni, ya'ni shakllarimizni hosil qilishimiz mumkin bo'ladi. O'zimizga yoqqan shaklni hosil qila olamiz. Bundan tashqari mana shape bitta bosib, bu yoqqa bunday tortadigan bo'lsam, bizda mana qangi avvalgi shaklni hosil bo'ladi. Xo'p, buni yana to'g'rilashimiz mumkin. Uning uchun mana bu yerda zrazi direct selection tool'da ham ketsam bo'ladi. Direct selection tool'da uchun olib, mana bu yoqqa tortib, har xil shakllarni ko'rib chiqishimiz mumkin. Endi pen tool bilan yana ham yaxshiroq ishlash uchun ko'proq ishlash kerak, ko'proq praktika bo'lsa. Shunda qancha ko'p ishlasangiz, shuncha praktika qilsangiz, pen tool bilan ishlash osonlashib boraveradi. Endi mana bu hosil bo'lgan shape'larimizni, masalan, rangini o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, mana bu shape ikonkasiga 2 marta bosamiz, mana rangini xohlagancha, o'z xohlagancha rangini tanlashingiz mumkin. Yoki bo'lmasa, direct selection'ni olib, mana bu direct selection tool'ni olib, bitta bosganimizda mana bu yerda mana bu shape xususiyatlari chiqadi. Ya'ni bu yerda rangini xohlasangiz gradient berishimiz mumkin, mana har xil tarzda atrofiga stroke berishimiz mumkin. Stroke demak, bu yerda qalinligini o'zimiz xohlagancha belgilashimiz mumkin. Stroke degani bu o'sha shape atrofidan chiziq hosil qilish. Xo'p, pen toolimizda ikkinchi xususiyatni ko'rib chiqamiz. Pass degan xususiyati bor. Pass bu shu pen tool yordamida har xil naqangi chiziqlarni, yo'llarni hosil qilishimiz mumkin bo'ladi. Mana biz pass yordamida biron bir bu yo'lni hosil qilib oldik, ya'ni yo'lakni hosil qilib oldik. Keyin bu yerda mana bitta 3ta imkoniyat bo'ladi. Selection, mask va shape. Selection bosadigan bo'lsak, mana bu oyna chiqadi. Ya'ni shu joyda biz belgilagan joyimizni naqa beradi, belgilab beradi. Yoki ikkinchi xususiyati mask degan xususiyati bor, ya'ni maskaga olib beradi. Uchinchisi siz bilan biz bilgan shape xususiyati, ya'ni yangi shape hosil qilib beradi. Pastda yana bitta ajoyib tarafi, mana bu yerda past degan bo'lim bor. Agar bu tushada ko'rinmayotgan bo'lsa, window bo'limidagi mana bu pastni yoqib qo'yadigan bo'lsak, mana pas hozir bo'ldi va biz xohlagan pasimizni xohlagancha chizgan chizig'imizni biz saqlanib qo'yib qo'yishimiz mumkin. Kimatta bosadigan bo'lsak, nom beramiz. Masalan, name 1 deb saqlab qo'yadigan bo'lsak, yangi layer ochib, masalan, yangi layer ochib turib, buni tanlamagan holda mana yangi layer ochib, xuddi shu yangi layerda biz hosil qilgan pastni chaqirib olmoqchi bo'lsak, bitta bosamiz, mana yangi layerda xuddi shu pastimiz hosil bo'ldi. Yoki pen tool'dan olib turib, mana bu shape hosil qilishimiz mumkin bo'ladi. Pastda shunaqangi zo'r imkoniyati bor. Bundan tashqari shu pen tool'dagi past imkoniyatidan qirqib olishda, maska hosil qilishda, juda ham murakkab shakllarni belgilashda ishlatishimiz mumkin. Misol tariqasida mana bu krasovkani qirqishni ko'rib chiqamiz. Agar oddiy biz mana bu lasso tool yoki poligonal tool'dan foydalanib qirqadigan bo'lsak,
mana bu joylarni hosil qilish uchun juda ham qiyin bo'ladi. Bunda bizga mana bu pentolimiz yordamga keladi. Pentol yordamida pastni tanlagan holda belgilab chiqamiz. Ya'ni mana shu qirqib bo'lmoqchi bo'lgan sohamizni past yordamida mana belgilab chiqamiz. Mana bu yerga olib kelib turib 6 bosadigan bo'lsak, mana bu masu 3 kunasi pastni uchi qirqiladi va burchak hosil qilib beradi. Bunday qilib mana qirqib, ya'ni qirqib olish uchun belgilab chiqishimiz mumkin bo'ladi. Bu o'zi qo'l keladigan jihati juda ham murakkab shakllarni yoki rasmlarni qirqib olishda juda ham asqotadi. Sizlarni vaqtli nomas uchun videoni tezlashtirib yuboraman. Mana ko'rib turganingizdek biz krossovkamizni past yordamida, ya'ni pentel yordamida belgilab chiqdik. Endi shu belgilashimizda sahnaga tiqib qo'yishimiz mumkin, ya'ni mana bu yerda pastdan kimatta ustiga bosamiz va nom beramiz bunga. Krossovka deb nom berib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Shunda biz keyingi safar ham xuddi shu yana boshqadan belgilab chiqib o'tirishimiz kerak yo'q bo'ladi. Xohlagan payt biz chaqirib olishimiz mumkin. Belgilab olganimizdan keyin bizda ikkita usul bor. Fondni yo'qotish uchun maska berishimiz mumkin yoki selection qilishimiz mumkin. Birinchi selection ko'rib chiqamiz. Select bosadigan bo'lsak, mana bu oyna chiqadi. OK deb bosamiz, mana bizni belgilab berdi. Endi mana bu mana bu maska yordamida bitta bosadigan bo'lsak, mana orqa fondni bizga yo'qotib berdi. Bu pentulda yaxshi tarafi mana bu qirralarini tekis qilib qirqib beradi. Shu yordamida demak har qanday shakldagi har qanday shakldagi obyektimizni qirqib olishimiz juda ham oson bo'ladi. Mana bu joyda ozgina joy qolib ketibdi. Buni quick selection tool yordamida belgilab turib pastga qay maskaga qo'shib qo'yishimiz mumkin. Bunday qilib mana qo'shib qo'yamiz. Shuning bilan bizni krossovkamizni orqa fonni qirqib oldik. Endi biz hosil qilgan shu past yordamida pentol yordamida hosil qilgan belgilashimiz mana bu yerda turibdi. Mana hozir xohlagan payt chaqirib olishimiz mumkin. Buning uchun shu pastga o'tib buni belgilaymiz, shu layerni va layer bo'limida mana bu shift bitta bosadigan bo'lsak, mana bizga shu bizdagi shu yo'lagimizdan hosil qilgan pastimizdan bizdan alohida shape'lar hosil qilib beradi. Buni o'chirib turamiz. Mana bu maskani shift bilan bitta bosadigan bo'lsak, maskamiz ham o'chadi. Mana bu biz hosil qilgan layerimiz turibdi. Buni direct selection tool'ni olib ko'radigan bo'lsak, mana biz hosil qilgan yo'laklarimiz turibdi. Bemalol buni o'zgartirib, to'g'rilab chiqishimiz mumkin bo'ladi, agar xato qilib qo'ygan bo'lsak. Shunday qilib pentol yordamida demak belgilashdi, maska qilishdi ko'rib oldik. Yana ham ko'proq mashq qilsangiz, qancha ko'p mashq qilsangiz shu pentol bilan ishlash imkoniyatingiz yana ham tezlashib boraveradi. Keyingi uskunamiz free transform pentol deyiladi. Ya'ni free form pentol deyilar ekan. Bu nima qiladi? Bu Photoshop 2020 yil versiyasiga qo'shilgan yangi uskuna. Bu ham yaxshi narsa. Bu yordamida biz har xil shakllarni hosil qilishimiz mumkin. Ya'ni bu qanaqa? Xuddi mana bu yerdagi lasso turimiz borki, xuddi shu lassoni vektorning varianti desak ham bo'ladi. Ya'ni biz mana xohlagancha shakllarni yurgizib, anaqangi mana shape yoki past hosil qilishimiz mumkin. Aytaylik, mana doira hosil qilmoqchiman. Bitta bosaman, mana doiramiz tayyor. Shape deb bitta bosaman, mana har xil shakldagi har xil shakllarni hosil qilishda ishlatamiz. Bu juda ham qulay uskuna. Ya'ni tez chizmoqchi bo'lsangiz, shu yordamida shakllarni har xil geometrik shakllarni hosil qilishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p. Bundan tashqari mana bu shiftni bosib chizadigan bo'lsak, pentol yordamida shiftni bosib chizadigan bo'lsak, mana bizga tekis qilib
chizib beradi. Shapeimiz mana hozir bo'ldi. O'pkingi uskunaga o'tamiz, Creative Pen Tool. Creative Pen Tool ham xuddi pen toolga o'xshab ishlaydi. Bu ham Photoshopda 2020-yilgi versiyalardan boshlab qo'shila boshlagan. Buni pen tooldan farqi shundaki, bu ya'ni yana ham takomillashgan. Bunda qanaqa ishlaymiz? Birinchi joyga nuqta qo'yamiz. Mana nuqta qo'yib, mana shaklda hosil qilib ketaveramiz. Xohlagancha mana chizib ketaveramiz. Bu yaxshi tarafi mana o'zi bunday qilib uklonda hosil qilib beradi. Yoki bo'lmasa mana bu yerda mana plus chiqadi. O'zimiz xohlagancha mana belgilab ketishimiz mumkin bo'ladi. Mana joydan mana davom ettiryapman. Mana bu mana ko'rib turganingizdek bu yoqqa burganimga qarab turib mana bu shaklim o'zgaryapti. Bu mana bu yerda belgilayman, bu yoqqa o'taman. Mana ko'rib turganingizdek bu yoqqa o'z avtomatik shaklni tanib naqd qilib beryapti. Pastda hosil qilib beryapti. Mana bu yerda mana plusni bosib o'rtasidan xohlagan joyimni yana pen toolni moslab to'g'rilab ketishim mumkin. Bu albatta pen toolga qaraganda belgilash uchun juda ham qo'l keladigan uskuna hisoblanadi. Buni ham o'zingiz ishlatib ko'rib, bemalol o'rganib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu ham shape va pass, ya'ni selection xususiyatlari bor. Ya'ni pen toolda qanaqa imkoniyat bo'lsa, bunda ham xuddi shunaqa imkoniyat bor. Faqat bunda tanlashda, ya'ni belgilab chiqishda ancha oson. Shunchaki qirralarni belgilaysiz, o'zi avtomatik ravishda mana bu joylarni to'g'rilab avtomatik ravishda sizni tanlashingizga kengroq imkoniyat yaratib beradi. Xo'p, pen tool ichidagi keyingi uskunamiz Add Anchor Point Tool deyiladi. Bu nima qiladi? Bu narsa biron bir shaklni hosil qilib olaylik. Misol uchun mana bu shape'ni hosil qilib oldik. Mana bu shape'imizni mana hosil qilib oldik. Bu yerda mana anchor pointlar, ya'ni mana bu yerda to'rtta bizda anchor point hosil bo'lgan va shu yerga biz xohlagan joyimizga bironta o'rtasiga o'sha anchor point qo'shmoqchimiz. Mana bu shape'imizni hosil qilib oldik va Add Anchor Point tool'ga o'tib, bitta mana любой joyga olib keladigan bo'lsak, mana pastimizga любой joyga olib keladigan bo'lsak, mana plus ikonkasi chiqadi. Bitta bosadigan bo'lsak, xuddi shu joyga bizga nuqta hosil qilib beradi. Bu bizga nima qiladi? Mana shu nuqtadan bunday tortadigan bo'lsak, mana ko'rib turganingizdek, bizda har xil shakllarni hosil qilish uchun juda ham qulay. Mana bu joyga mana nuqta qo'ydim va tortdim. Misol uchun bu narsa qachon qo'l kerak bo'ladi? Qachon kerak bo'ladi? Mana bu ellips toolni olyapman. Mana shape'larni ham sirasi o'tib ketay. Ellips toolni oldim va anchor pointdan add anchor pointdan mana bu nuqtani nuqtaga shu joyga men uzilish qo'ymoqchiman. Plusni bosamiz mana. Plus chiqdi. Va bu yerga bizga alohida anaqa nuqta hosil qilib berdi. Buni biz xohlagancha mana shaklni o'zgartirib, bu yoqqa tortadigan bo'lsak, mana ajoyib qandaydir shakl hosil bo'ldi. Buni biz o'sha dizaynlarimizda, boshqalarda ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi uskunamiz Delete Anchor Point tool, xuddi shuni teskarisi, ya'ni bir rectangle toolni oladigan bo'lsak, mana rectangle toolni hosil ochib oldik. Delete Anchor Point toolga o'tib turib, bu nuqtani mana shu birlashgan nuqtani bitta bosadigan bo'lsak, mana minus kelib qoldi. Mana xuddi shu nuqtani bizga o'chirib tashlayapti. Mana bu joyga mana bitta bosadigan bo'lsak, mana bizga nuqtalarni bu o'chirish uchun kerak bo'ladi. Mana bunga o'tadigan bo'lsak, xuddi shu uskunaga, ya'ni mana mana bu nuqta kerak emas, misol uchun sizga mana bu nuqta kerak emas. Mana bu ham kerak bo'lmasa, mana har xil shakllarni hosil qilish uchun bu ham kerak bo'ladi. Keyingisi Convert Point tool, bu narsa burchak hosil qilish uchun kerak bo'ladi. Misol uchun mana bu bizda kvadrat bor. Xuddi shu uskuna yordamida bitta bosadigan bo'lsak, o'z bu yerda burchak hosil qilingan, burchak hosil qilinmagan joylarni oladigan bo'lsak, mana bu shaklimizni olib turib, Convert Point toolni olib, bitta bosadigan bo'lsak, mana bizga ikkita pastni orasida qanaqangi burchak hosil qilib beradi. Hop. Shu pen tool bilan
mana bu 5 ta uskuna, 6 ta uskuna bo'lsa, shu 6 ta uskuna bilan yana o'zi qaytib ishlab ko'rsangiz, nima vazifa bajarishini o'zingiz yana ham yaxshi tushunib olasiz. Ha, bugungi darsimizda demak, bugun sraz ham sraz mana bu shape'lardan o'tib ketishimiz mumkin. Rectangle tool va bizga tayyor mana shape'lar bor. Shape hosil qilib beradi. Keyingi esa rounded rectangle tool, ya'ni burchagi bunaqangi qirrali bo'lmagan rectangle hosil qilib beradi. Va bu yerda mana properties bo'limini qaraydigan bo'lsak, properties'larda ko'rinmayotgan bo'lsa, mana bu window bo'limidan properties yoqib qo'yishingiz mumkin. Properties'dan bunu burçak dairemde radyosunu belirişimiz mümkün. Yani hala gelince misal için aynen bitti bitti burçak bir mahkı bitti. Ama zancırda bitti uzun koyup bu düşük burçakı mesela 20 kardeşimiz mümkün. Yani her hal şekilde hasıl kılışını satırardı. Kingis 50 pistol bu doyra ya ki avalne şekillerini hasıl kılışını satırmız. Kingisi poligonal tool. Poligonal tool bitti basadigen bu sigma yani bitti bana. Mümkün ortada çıkardı. Okey. Yani 3 talik. Yoki 5 talik misol uchun xullas ko'p burchakli shakllarni hosil qilish uchun ishlatamiz poligonal tulni. Line tool bu bizga line chizib beradi. Mana bu burchakdan bu burchakka line hosil qilib beradi. Keyingisi custom shape tool. Custom shape tool bosganimizda bizga mana bu yerda shape degan bo'lim ochiladi. Buning ichida tayyor bizga shape'lar bor. Photoshop'da o'zi tayyor qilib bergan. Misol uchun mana bu fill shakldagi shape'imiz bo'ladigan bo'lsa, qolganini ochib turamiz. Mana shiftni bosib tuzadigan bo'lsak, xuddi shu proportsiyani buzmagan holda, xuddi shu fill anaqasini shaklini bizga chizib beradi. Mana hozir direct selection tulini olib, buni stroke qismini yoqtirib, strokeni o'chirib, fill qismini yoqadigan bo'lsak, mana bizga shape'da chizilgan tayyor filda shaklini hosil qilib berdi. Bundan tashqari mana bu yerda mana tayyor shape'lar ham juda ham ko'p. O'z xohlagancha shape'larni hosil qilib olib, shu yerga sahnat qilib qo'yishingiz mumkin. Sahnat qilish qanaqa bo'ladi? Bu pen tool'ni olib, xohlagan bitta shaklni hosil qilib olamiz. Edit bo'limidan define custom shape deb bosamiz va bu yerdan nom beramiz. New deb beradigan bo'lsak va custom shape'ga o'tganimizda mana bu yerda mana new 2 degan, ya'ni mana bu ikkala shape tanlanib turgan uchun xuddi shu shape'ni mana bizga hosil qilib berdi. Shunaqa qilib shape'lar bilan ishlashimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, buguncha bo'ladi. Shuning bilan bugungi darsimizni yakunlaymiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.